Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Jamoatchilik fikri bosh muharriyati tomonidan ancha yillardan beri bevosita efirga uzatib kelinayotgan munosabat ko'rsatuvini bugungi soni O'zbekiston Respublikasi prezidentining oila va xotin-qizlar bilan ishlash, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni va shuningdek bu yerda yana bitta farmon bor. Bu bilan ko'rsatuv jarayonida tanishib o'tamiz. Mana endi bugungi ko'rsatuvimizni bir juda katta xalqaro doiradagi xushxabardan boshlamoqchiman. Bu ham lekin ayollar bilan juda bog'liq. Mana shu adolatsizlikdan Jamila opa. Ayollarimiz juda ham aziyat chekib keldi. 1,5 asr desak ham hech mubolag'a bo'lmaydi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligida o'tkazilgan press briefingda Cotton Campaign endi xalqaro bu paxta bilan bog'liq kompaniya xalqaro koalitsiyasi o'zbek paxtasini global boykot qilish chaqirig'i tugatilganini e'lon qildi. Bu juda katta g'alaba, buni hali men va shu kompaniya jamoasi bu kunni 14 yil intizorlik bilan kutdik. O'zbekistondagi harakatlarning boshlanishi taxminan o'sha 2007-2008 yillarda boshlanib, bugun bevosita prezidentimizning siyosiy irodasi va qat'iy bu masalada turganligi bilan mana shu narsaga chek qo'yildi. Endi muhtaram tele tomoshabinlarga buni nima ahamiyati bor desak, endi qarang, 100 minglab yangi ish o'rinlari yaratilar ekan. 300 ta kompaniyaga O'zbekistondan shu paytgacha paxta sotib olish boykot. Ya'ni olmaysizlar deyilgan. Olsa jazolanadi. Endi mana shu 300 ta kompaniya o'zbek paxtasini sotib oladi va juda katta jamila adolatsizlikka chek qo'yildi. Ayniqsa ayollarimiz paxta terib ezilib ketdi. Marhamat, sizga ham bir munosabatingizni bildaylik. Aslida jamiyat taraqqiyotining ildizi, uning asosi, uning mohiyati kelib baribir oilaga taqaladi. Oilada ayol degan kategoriyaga taqaladi. Chunki ayol u jamiyatning guli bo'lish bilan bir qatorda uning mohiyati ham, ya'ni uni ma'naviyati ham, uni taraqqiyoti ham, harakati ham kelib ayolga. Bejiz muhtaram prezidentimiz o'zlarining yangi O'zbekiston taraqqiyoti asarlarida 4-chi bo'limda ayol baxtli bo'lsa jamiyat baxtli, ayol mukammal bo'lsa taraqqiyot baxtli va davlat o'zini yo'lini, ildizini topa oladi. Ha. Bu yillar davomida, bu 8-7 yilda bo'lgan so'z emas. 100 yillab, 200 yillab bu monopoliya shunchalik bizni dunyoqarashimizga singib borgan ediki, lekin paxtadalarida asosan ayollar edi. Yuk ko'targan ayollar. O'zimizni eslaylik, Olinsaxon 1-kursdan 5-kursgacha paxtadalasida 28 dekabrgacha paxtada bo'lganmiz-ku. Bu ushuk emas, bu doston emas, kitobda yozilgan sunniy holat emas. 1-dekabrga yaqin kelganmiz. Demak, agar hozir o'sha 50-50 bo'ladigan bo'lsa, 50% ayol dalada bo'lgan degan xulosaga 52%. Ha, 50% umuman erkak va ayol deganda, umuman yoshlarni hisobga olgan holatda 60%dan ortiq aynan paxta dalasida qizlarni mehnati. Lekin dunyo mod bo'yicha xalqaro mehnat taraqqiyotining statsiyasi 1-2-3 alohida belgilangan. Qiz bolani 5 kilodan ortiqcha yuk ko'tarilishi davlat tomonidan qonuniy jazo choralar ko'rilgan. Kechirasiz, demak, yillar davomida bizni qizlarimizni eksplutatsiya bo'lgan, ochiq eksplutatsiya bo'lgan. Lekin bunga muhtaram prezidentimiz bir necha marta e'lon qilib Birlashgan Millatlar Tashkilotiga bizni juda ko'p hisobotlarimiz, bolalar mehnati hisobotimiz qabul qilmayapti. Lekin bizni qarorimiz qat'iy, bolalar mehnati, ayollar mehnati bizni o'sha konstitutsiya qabul qilgan modda 46-chi moddaga binoan, demak, erkak va ayol teng huquqiy imkoniyatga ega kategoriyasida har qanday embargo yo'l qo'yilmaydi. Bundan keyin
Bizi ayollarımız cemiyatın en faal, en güçlü, marifatlı, ilimli ve teng imkoniyat ve imtiyazlı ege bo'lgan kategoriye aylanadı dediler. Karayın, bu aytgan sözler 17, 18, 19, 20, 21, 22'de real vakilikke aylandı. Bunga hozir bütün dünya ekspertler lol kale yaptı. Hatta ki biz 200 ta mamlakat içinde o 180-inchi o'rindaydik. O'sha ayollarning faolligi, ijtimoiy munosabatdagi roli, ularning siyosiy munosabati, ijtimoiy, iqtisodiy, xalqaro. Hozir biz lop etib 45-inchi o'ringa chiqqanimiz hammani hayratda qoldiryapti. Nega? Muhtaram prezidentimiz juda ham dono so'zlari bor. Jamiyat taraqqiyoti ayolsiz, ayolni bilimisiz, ma'naviyatsiz, ma'rifatsiz ilgarilab keta olmaydi. Har qanday vaziyatda biz ularni himoyaga olishimiz, ularga imkoniyat, imtiyoz yaratishimiz va ularni aynan og'ir mehnatdan himoya qilishimiz ham qarz, ham farz deb mana embargo qam. Bu butun dunyo mamlakatlari uchun. Buni ikkinchi tomoni bor. Bu embargo butun mamlakatlarning iqtisodiy imkoniyatiga yo'l ochildi. To'g'ri. Ishonch paydo bo'ldi. Bundan keyin mana juda katta-katta kompaniyalar kelib, haqiqatan siz hali aytgandek, juda katta ishchi kuchlari shularning ichida ilg'or ayollarımız, tekstil sanatta işleyetken, yengil sanatta işleyetken ayollarımız, laboratoriyada uzun akademik falatını amalga oshirayotgan ayollarımız ham, dünya ayollarga tet-na-tet, bextiyor uzlarını, intellektual kapitallarını amalga oshirishi mümkün degen, de bir baxt saodatga ega bo'ldik degen umiddaman. Bunu juda chuqur anglashimiz kerak. Gulchehra opa, kızlarımız bize paxtada birinci sınıftan yapılardı. Maktab yopilardi hasharchilar uchun va birinchi sinfdan bolajonlar shafqatsiz eksploatatsiya. Biz bilan talaba qizlar oldiga tselofan yopib, hamma qizlarimiz o'sha yerda kasal bo'lib ketdi. Paxta yo'q. Qorda o'shalar xaladan bo'lib bo'yaga iltimos qildim. Ham qizlar, qorda teryapti. Hech nima yo'q. Qarang-da, hozir nimaga biz o'sha paytda o'quvchilar orasida yigitlar ham bo'lgan. Barakalla. Valla, yigitlar ham bo'lgan, qizlar ham bo'lgan, barobar bo'lgan. Lekin biz nima uchun hozir ayollarga urg'u berayotganimiz, men sizga aytaman, chunki birinchidan ayollar nozik xilqat, ikkinchidan ona ular, ona bo'ladigan odamlar. Ana shu ona bo'ladigan odamlarni sog'lig'iga putur yetgandan keyin ulardan keyin kelajakda tug'iladigan farzandlarga e'tibor berilmagani bo'ladi u. Ayolni shunaqa ishlatish, undan keyin kelajakda ulardan tug'iladigan farzandlarni ham o'sha nogiron, qanaqadir qattiqdi kamchilik organizmida yetishmovchiliklar bilan tug'ilishiga sababchi bo'ladi. Va aynan o'sha ayollarning bolalari ham dalalada ishlagan. Shu paytda ayollarni bir kishi himoya qilib chiqmaganda qarang. O'sha sobiq ittifoqdosh respublikada eng ezilgan o'zbek paxtakorlari bo'lgan. Kecha ko'rgazmada bitta surat qo'yildi. 6 ta ayol ketman ko'tarib chop yer chopyapti-da, erkak yo'q orasida. 4 ta surat turibdi, 4 ta surat o'sha yillari olingan. Hammasida ayollar ketman ko'tarib turibdi. Shuning uchun aksincha faqatgina O'zbekiston xomashyo yetishtirishga mo'ljallangan. Ataylab qilingan shu. Butun o'sha sobiq SSR davlatidagi O'zbekiston paxtasidan juda katta to'qimachilik fabrikalari ishlagan. Asosan xomashyo O'zbekiston. Bu ham boshqa shaharlarda bo'lgan. Bu o'sha paytdagi ideologiyaga aylangan hattoki. Tursunoychilarni paydo bo'lishi, mana shu narsalar orqali hammani ommaviy paxtaga jalb etish va holanki, agar oladigan bo'lsak o'sha kasblarni ichida yoki hunarlar eng og'ir mehnat paxta yetishtirish, paxta terimi hisoblanadi o'zi. Shuning uchun ham bu o'sha paytdagi xom ashyo yetishtiradigan bir bazaga aylantirish maqsadida O'zbekistonda shunday faoliyat olib borilgan. Bu afsuski, keyingi yillarda ham buni mustaqillikning boshlarida ham bu narsalar namoyon bo'ldi. Lekin mana mana shu oxirgi yillarda olib borilayotgan siyosat bolalarni to'liq bundan azob etish va xotin-qizlarga ham shart-sharoitlarni yaratish orqali ularni mehnatlarini yengillashtirish orqali mana shunday natijalarga erishildi bugun. Hatto prezidentimiz aytib berdilar, bo'ldi endi bolalarni, ayollarni ozod o'qituvchi bu yaqingacha davom etdi-da endi shahardagi o'qituvchilar borib Jizzaxda paxta terib kelardi, o'zi moslashmagan talabalar majburiy edi. Paxta maktab bolalari chiqardi, biz har qancha urinmaylik, uni dunyo bilib bizga qarshi mana shunaqa nima deydi? Embargo emas, endi nima deydi? Mana shunaqa boykot e'lon qilardi, O'zbekistonning paxtasini olmanglar, bu yerda bolalar mehnati, u dunyo tashkilotlari shafqatsiz tashkilotlar, ular bunga hech qachon yo'l qo'ymaydi. Eng achinarlisi
Bunu çukur anglaşımız gerek. Bize paxta terardık. Cemil Apa oynasın üstümüzden samolyotlar defolyatsiya derdi. O bilsek zahar eken. Sarık kasal uşanda bütün boşlu tumanla halkımızda hiç kim oylamasakken de. Ha bu frontta derdi Gülçehir Apa. Ha şunun için müstakillikdi sal. Ne madiydi? Kadrını çukur anglaştıyam. Oylab koyuşumuz gerek. Doğru. Hop, endi bitta masala. Chunki ilm fanni ham orqaga tortdi. Chunki qanaqa ilm fan bo'ladi o'zingizcha? Sentyabr oyida ketgan talabalar dekabr oyida qaytishdi. Undan keyin sessiya boshlandi. Sessiya davrida 4 oy o'qimagan talaba sessiyani yopish kerak bo'ldi. U partada o'tirmagan, u hech qanaqa bilim olmagan talaba baholarni ko'l-ko'rona yopilishi, shunchaki sun'iy baholarni qo'yishiga olib kelindi. Xo'p, endi bu mavzuga hali qaytamiz. Men bitta yana shu Bennett Freeman şu koalitsiya asosçilarini gapi bilan yaklamoqchiman. U buni o'zbeklar uchun emas, bu juda katta xalqaro doirada chalib majburiy mehnat bor mamlakatlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Bu muvaffaqiyat barcha o'zbeklar uchun qadrli. Bundan tashqari bu muvaffaqiyat 21-chi asrda bitta mamlakatning majburiy mehnatga qarshi xalqaro kurashda qozongan g'alabasi hamdir. Bu milli ve xalqaro g'alaba bütün dünyanı ruhlantıra oladı. Qarang, qanaqa yüksek, şu koalitsiya qarang, endi ruhlantıradı bütün dünyanı yaptı. Mana şu ezgü siyaset devam etti yaptı. Endi mana şu bugünkü asosu bağlı o'za. Birinchi navbatda ayollar qutqarildi. Demak, O'zbekiston Respublikasining oila ve xotin-qizlarini tizimli qo'llab-quvvatlashga doir ishlarini yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentimizni farmoni e'lon qilindi va 1-mart kuni oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi prezidentimizni qarori juda ko'p muhokama bo'layapti. Necha ming talabaga, demak, foizsiz kredit beriladi. Demak, magistrantlarga, demak, bular kontraktsiz uy joyi juda ko'p muammolar hal bo'lishini xalqimiz juda katta umid bilan kutib turibdi. Marhamat, boshlab bering. Albatta, bu haqida juda uzoq gapirishimiz mumkin. Mana bugun 11-chi kun, 1 mart kuni Zulfiya xonim tug'ilgan kuni katta bir selektor bo'lib o'tdi. Bu bejiz emas, chunki uzr so'rayman. Hozir reklama bor ekan. Uzr, keyin aktrisalarimiz bizga so'z bering deyapti. Lekin beramiz oldin qaror va farmondagi siz muhtarama ayollar uchun yaratilayotgan qo'shimcha sharoitlar haqidan bir ma'lumotga ega bo'lsak. Marhamat. Shamol. Marhamat. Shu bahorning 1-chi kuni bejiz emas Zulfiya xonim tug'ilgan kuni bilan bog'liq holatda juda katta selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Mana bu selektor yig'ilishida xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlashga, ularga shart-sharoitlar yaratish, ularning ijtimoiy himoyasiga bag'ishlangan juda ko'p prezidentimiz tomonidan juda ko'p xotin-qizlarga beriladigan imtiyozlar haqida gapirib o'tildi. Ushbu selektorda yana ushbu kuni, 1 mart kuni, demak, xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, oila va xotin-qizlar bilan ishlash, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentimiz farmonlari va oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi faoliyatini tashkil etish bo'yicha xuddi shu bugun shu kuni 1 martdagi prezidentimiz qarorlari qabul qilindi. Albatta, bu haqida gapiradigan bo'lsak, juda ham ko'p narsa. Mazkur selektorda yana asosiy 7 yo'nalish belgilab berildi. Bu yo'nalishlarni ko'radigan bo'lsak, xotin-qizlarni barcha jabhalarda faoliyati qamrab olingan. Alohida to'xtab o'tish mumkin. Ta'lim va kasbiy ko'nikmalar olishlarida shart-sharoitlar yaratish. Gender tenglikni ta'minlash siyosatini davom ettirish, xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, ularni qo'llab-quvvatlashga doir islohotlarni amalga oshirish. Hududlarda, mana yuqorida aytib o'tdingiz o'zingiz paxta misolida, ayniqsa qishloq joylarida ayollarimizni qo'llab-quvvatlashga va tibbiy ijtimoiy xizmatlar sifatini oshirishga, sog'lom turmush tarzini ta'minlash va uni samaradorligini oshirish bo'yicha alohida to'xtab o'tildi. Turar joyiga muhtoj xotin-qizlarni uy-joy bilan ta'minlash, turmush va mehnat sharoitlarini yaxshilash, daromadlarni ko'paytirish borasida tizimli chora-tadbirlarni belgilash bo'yicha ko'rsatmalar berildi.
og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan xotin-qizlarga ijtimoiy huquqiy psixologik yordam ko'rsatish, ayollar daftari orqali manzilli ularni qo'llab-quvvatlashga katta e'tibor qaratish. Jamiyatda xotin-qizlarga ta'ziq va zo'ravonlikka nisbatan murosasiz muhitni yaratish, xotin-qizlarning huquq va qonuniy manfaatlarini ta'minlash. Shu o'rinda alohida aytib o'tmoqchiman. Hurmatli prezidentimiz alohida to'xtab o'tdilar. Endi xotin-qizlarga nisbatan ta'ziq va zo'ravonlikka O'zbekistonda to'liq barham beramiz. Buni faqatgina bir tadbirbozlik emas, buni hattoki sud organlari bilan birgalikda bir yilgacha buni xotin-qizlarni himoyaga olish uchun ko'rsatmalar berib o'tdilar. Buni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Shuningdek, oilalarning tarbiyaviy ta'lim salohiyatini, jamiyatda oilaviy qadriyatlarni saqlash, oilalarda ma'naviy muhitni yaxshilash va ularning farovonlik darajasini oshirishga qaratilgan qator demak ko'rsatmalar berib o'tdilar. Albatta, xuddi shu bugun, shu kuni, demak 81-chi sonli farmon imzolandi. Bu farmonga asosan Oila va Xotin-qizlar Davlat qo'mitasi va uning Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar, Toshkent shahar, tuman bo'linmalari tashkil etildi. Qo'mitaning asosiy vazifalari va faoliyat yo'nalishlari belgilab berildi. Alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Shu bugungi kungacha xotin-qizlar bo'yicha olib borilgan qator ishlar mavjud. Qonun, qarorlar qabul qilingan, yo'nalishlar belgilab berilgan. Lekin bu davlat qo'mitasiga aylantirildi endi. Bu degani xotin-qizlarning barcha xotin-qizlarning faoliyatini ijtimoiy himoyasi davlat tomonidan amalga oshiriladi. Ular uchun manzilli, maqsadli yordam beriladi. Ularni qo'llab-quvvatlash uchun 15 trilliongacha mablag' ajratilishiga alohida ko'rsatmalar berib o'tdilar. Mehr bilan, so'z bilan, mehr boshqa endi pul. Endi ko'p talabalar telefon qilishdi, bo'lajak talabalar, ayollar, keyin magistrant qizlar ham telefon qilishdi. Biz to'lab qo'yuvdik. Endi nima bo'ladi? Shunga ham aniqlik kiritib ketinglar, iltimos. Albatta. Yildan o'sha IELTS sertifikati bilan kiriladi magistratura bosqichiga va o'sha prezidentimiz aytib o'tganlaridek, ayollarga, aynan xotin-qizlarga to'lovlar bor. Undan tashqari, o'sha farmonda belgilab ketilgan xotin-qizlarning ilmiy va innovatsion faoliyat bilan shug'ullanishi, ya'ni ularni o'sha ilmiy va innovatsion faoliyatga jalb qilinishi. Bu bilan olima ayollar tanlovi, ya'ni ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlarida olima ayollar endi aniqlik kiritib ketadi. Amaliy va innovatsion loyihalar topshirish. Magistrant, magistraturada o'qiyotganda telefon qilishyapti-da, mana shuni B bandini men o'qib beray, chunki ular uchun kontrakt nihoyatda muhim masalada endi. Davlat oliy ta'lim muassasalarining magistratura bosqichida o'qiyotgan barcha xotin-qizlarning kontrakt to'lovlarini qaytarish shartsiz qoplash maqsadida davlat byudjetida har yili 200 milliard so'm moliyalashtirilsin. Bu nima degani? Shuni demak, magistr bo'lgan o'sha xotin-qizlar o'qishga kirganlaridan so'ng ularning kontrakti o'sha davlat tomonidan to'lab berilishini bildiradi. Barcha xotin-qizlar. Barcha xotin-qizlar. Marhamat, sizga to'xtalib o'tildi. Chunki bu nihoyatda muhim, keyin talabalarga ham to'xtalib o'tamiz. Xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash masalasidagi video selektorda yurtboshimiz aytib o'tdilarki, barcha soha ta'lim tizimining pog'onalaridagi harakat qilayotgan xotin-qizlarga juda ham katta imkoniyatlar ajratildi. Bular oliy ta'lim muassasasining bakalavriat yo'nalishiga topshirayotgan talabalar qizlarni kontrakt summalari 7 yil muddatida foizsiz kreditlar tomonidan qoplab berilishi, bu men o'ylaymanki oliy ta'lim muassasalariga qizlarimizni nima deydi sig'imini juda ham ko'plab qamrovini ko'paytiradi. Bu nima degani? 4 yil mobaynida qizlarimiz oliy ta'lim muassasasida bilimlarini olib bitirganlardan so'ng 3 yil mobaynida o'z ishlarini topib, ish joyiga joylashib olib, oilasini tinchitib, keyin u kreditni to'lashi, men o'ylaymanki, qizlarimiz uchun juda ham katta imkoniyat. Mana hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, magistratura yo'nalishiga qiziqishni umuman olganda bakalavriat yo'nalishi bilan to'xtab qolmaslik kerak qizlarimiz deyishdi. Ya'niki, ilm yo'nalishida yanada faol bo'lishlari uchun magistraturaga kirgan qizlarimizni kontraktlari davlat byudjetidan qoplab berilishi va doktoranturada ham o'qishlari uchun ularga sharoitlar, qo'shimcha davlat grantlari, prezident grantlarini tashkil qilinishi, men o'ylaymanki, qizlarimizni oliy ta'lim muassasasiga yanada qiziqishlari va ularni
haqiqiy ilm olima bo'lishlari uchun yaratilayotgan davlatimizdagi sharoitlarni keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti desak noto'g'ri bo'lmaydi. Shu jumladan universitetlarga, oliy ta'lim muassasalariga qizlarimizni kirishlari uchun 4% qo'shimcha davlat grantlari tashkil qilinganliklari va shu yuzasidan ma'lumot yuzasidan aytishim mumkinki, Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetida mana shu o'tgan o'quv yili mobaynida mana shu 4% davlat granti asosida qabul qilingan qizlar 22 nafarni va bular aynan chekka hududlardagisi. Men qaytaramanki, chekka eng hududlardagi qizlarimiz, ya'ni bular nima degani? O'sha chekdagi qizlarimiz ham nima deydi? Chetda qolmasligi, ularni yanada qamrovini ko'paytirishimiz. Mana bu yilgi sharoitlar, men o'ylaymanki, mana shu 2022-23 oliy o'quv yilida qizlarimizni juda ham ko'plab imkoniyatlar kutib turibdi. Barchalaridan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, endi qizlarga shuncha imkoniyatlar yaratib berilyapti. Bitta masala bor. Marhamat. Nega magistraturani davlat byudjetiga birinchi oxirgi 10 yilda ajrimlar ko'paydi. Qizlar to'la olmadi, o'qishni tashlab ketdi. Muhtaram prezidentimiz adolatli yo'lni topdilar. Maqsadli yo'lni topdilar. Chunki shunaqa aqlli, dono, a'loga bitirgan magistrantlar, birinchi kursni bitirgan qizlarimiz bolali bo'lib ham oilalikda endi oilani ko'pchiligi birinchi navbatda osha oila konflikt jarayonlarini oldini olish, ajrim jarayonlarini oldini olish hamda qizlarimizni to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun davlat o'zini ehtiyojiga, o'zini himoyasiga oldi. Buni ham aniq tushuntirib berishimiz kerak. Shunchaki emas, buni monitoring o'tkazildi, yoshlar kengashi bilan forumda ochiq muloqot qilindi. Nima uchun bu qizlar tashlab ketyapti o'qishlarini? Chunki oila byudjeti tufaylida ko'pdan. Aynan, oila byudjetiga kelib taqaldi va kontrakt to'layotgan o'zi yosh oila bo'lsa, ularning aqli, bilimi ularni chala qolib ketdi yo'llarda. O'sha hisobga olindi. Mana bunaqa narsada hozir qizlarga shuncha sharoit yaratib berilyapti, mana qizlarga shuncha sharoit yaratilyapti, bularni obro'si ko'tarilyapti-da. Lekin o'zimni sohamdan kelib chiqib aytaman, deyman, o'zim shug'ullanadigan sohamdan kelib chiqib aytaman, afsuski afsuski hali hamon bizning ekranlarimizda, kino ekranlarida, televizion ekranlarida aytildi-ku juda. Bizning hukumatimiz qancha qizlarni, ayollarni ko'targani sari ekranlarda biz pastga urib yotibmiz. Buni qachon tugatish kerak degan menda savol bor-da. Biz qachon o'zbek ayollari shunchalik biz rasvo qilib ko'rsatilgan ekranda? Qachon o'zbek ayoli to'shakdan boshqa narsani bilmasdan faqat ekranda to'shakda ko'rsatilgan? Qachon o'zbek ayoli xiyonat qilgan? Qachon o'zbek ayoli shuncha yil shuncha urushlardan o'tib, shuncha dahshatlardan o'tib, erini qamolidan kutib olgan o'zbek ayoli qanaqa qilib tuppa tuzu turgan erini tashab boshqa odam bilan yurib ketib xiyonatga kirgan? Qanaqa qilib biz bunga yo'l qo'yamiz dedi bundan buyon. Biz yana endi shuncha sharoit yaratib berib tursak, qizlarni shuncha yuksakka ko'tarib tursak, biz yana ekran orqali qizlarni pastga urib beramizmi endi? Bu mas Yo'q, bemalol. Yo'q. Oxirgi paytda olinayotgan seriallarimiz, to'g'rimi? Hatto video selektorda ko'rildi deb, bu uyat endi bizga. Bu albatta bor. Endi guruch kurmaysiz bo'lmaydi. Masalan, o'zimizga ham erish tuyuldi, lekin bu aslida aynan haqiqat. To'g'ri, biza ko'rsatishimiz kerak demoqchi emasman bu bilan, lekin zamiri bor buni. Aynan haqiqatni ko'rsatish kerakmi? Unga yo'q, uni ko'p ko'rsatishlikni uni o'sha o'zaro o'sha kinochilar rahmat o'tirib muhokama qilsak bo'ladi. Lekin o'shani zamiri kelib chiqishi nimaga taqalyapti? Mana endi bu yildan ayollarga bo'lgan munosabat deyilyapti. Demak, hokimiyat tepasidagi rahbariyat ana o'sha ayollarga ajratilayotgan mablag'lar, ayollarga ko'rsatilishi kerak bo'lgan imkoniyat darajalar o'z o'rnida beshpanjada bo'lsagina siz bilan biz aytayotgan muhokama qilayotgan narsaga erisha olamiz. Yoki yopiqliq qolgan qozon yopilg'icha qolib ketadi. Biz aktrisalar shunchaki bizga ko'rsatib beruvchimiz aslida. Yo'q, yo'q, bu yerda masala boshqa. Endi bilasiz-ku, kino bu qudratli san'at. Unaqa axloqiy tubanlik holatlari hamma jamiyatda, hamma zamonda bo'lgan. Hamma joyda bor. Lekin kinoning asosiy vazifasi bizga yaxshilikka xizmat qilish. Yaxshilik o'zbek ayolini go'zal qilib ko'rsataylikki, boshqalar u narsalar bor. To'g'ri, to'g'ri. Ha, shunday tuban narsalar borki, uni inson hammasini ekranga olib emas axir. San'at aytilyapti o'zbek ayollarini go'zallikka, nafosatga, qolaversa biz endi dunyoga ham targ'ib qilamizda.
Ha, koreyseliyarlarını korsak, demek ki hammamız o ağzımız açılıp kalan. Hani tabip kıskı mıydı? Hamma gap şunu dedi ki, tangi. Tangi. Hamma gap şunu dedi. Hani şuna obrazla yaratsak. Aslında tangi nam da alıp karasız uzbek ayolga okşaydı. Uzbek ayolga kıyam mehnatını kılardı. Uşa pahta daladı. Yani ketman çöpken amışı. Fakat biz ekranlarda güzel ayollarımızı, munis ayollarımızı kıyafasını korsatışımız gereğiydi. Beti kırptılar. Bana magistr kızlar. Şimdi bana çetel kinolarını kuramız ki. Uyarda. Mayli endi bu mavzu keyin yana qaytamiz asosiy mavzu, lekin bu ham u yerda ayollar ishlaydi. Yo politsiyada ishlaydi, yo olima, yo shifokor. Ya'ni u ham oila bilan va tarbiyaviy ahamiyatga ega. Agar mayli men sizni qo'llab-quvvatlay, sizni fikringiz o'zingizda qolsin. Agar biz yomon jihatlardan erkaklarning ichida ham axloqiy tubanlari bor. To'g'rimi? Lekin bizga intilishimiz kerak, ijobiy obrazlar yaratsak. Ah, marhamat. Xo'p, mana boya hozir bitta aniqlik kiritmoqchiman, men uzr tilayman. Yo, to'g'ri. Men menimcha fikrimni sizlarga noto'g'ri tushuntirdim. Shunaqa demoqchimanki, men uni ko'rsatishgandan men o'zim nafratlandim. Shaxsan aktrisa sifatida menga shunaqa rol taklif qilishdi. Men aytdim, men jamiyatda birinchi o'rinda onaman. To'g'ri. Ayolman, ikkita farzandim bor, o'g'lim bor. Ertaga mana u odamlarga chiqqanimdan keyin tomoshabin u oddiy xalq shunday qabul qiladi sizni. O'sha aktrisa yomon rol o'ynadingizmi? Siz shunaqa, men shunaqa demoqchiman. Shunchaki o'sha narsani ko'rsatayotgan rejissyorlarimiz yo'q emas. Men masalan o'zim atkaz qildim, yo'q dedim. Lutchi o'ynamayman, umuman o'ynamay qo'ya qolaman rol dedim. Chunki bu mani mavqeyimga, ayollik shanimga to'g'ri kelmaydi. Shu xolos shuni aytmoqchi bo'ldim. Faqat o'sha aytganimizdek ayollarga bo'layotgan mana daftarlar tashkil qilingan, to'g'rimi, ayollar haqida. Juda ko'p joyda o'zim guvoh bo'lgan narsani aytaman. O'zim Farg'onalikman shaxsan. Ana shu narsa, o'sha daftar kam ta'minlanganlar bor, ana ayollar daftari bor. U yerdagi ayollarni daftarga kiritilgandan 70-80% u yerda aslida haqiqatdan ham foydalanmayotganligini aniqladim. Ko'r-ko'rona o'sha hokimiyat ustida o'tirganlar, mahalla sovyeti, mahalla xotin-qizlar komiteti yoki damkom JEK deymiz, o'zaro kelishilgan holda o'ziga yaqin bo'lgan odamlarga berilayotganligini guvohi bo'ldim. Mana bu ham bor. Ana shu narsalarni ko'proq aytib, bu ham bor. Agar mana shunaqa narsalarni bartaraf qilmasak, bu juda ham mening fikrim. Agar bor bo'lsa, buni bartaraf qilishimiz kerak. Oshkoralik shuning uchun berilgan. Marhamat. Agar sifatida aytadigan bo'lsam, albatta ularning fikrlari ham to'g'ri, lekin uning guvohi bo'lgan o'zim guvohi bo'lganman. Ayollar daftari, yoshlar daftari kiruvchi yoshlar tanishlarim, o'zimni kursdoshlarim ham bor. Imtiyoz asosida kirgan kursdoshlarim bor. Ular haqiqatdan ham mana shunday 4%lik ayollar daftari turuvchilarga 4%lik prezident davlat byudjetidan ajratilgan holda imtiyozlar berildi. Haqiqatan ulardan foydalanyapti. Ayollar daftari haqida gapirish. Albatta, ularda hamma joyda bir xil emas. O'tgan yili ayollar daftari orqali 900 ming ayol qo'llab-quvvatlandi. Bu juda ham katta ko'rsatkich. Shu paytgacha ayollar daftari bu analogi bo'lmagan mexanizm. Shu paytgacha bu nima uchun bu kiritildi? Albatta bu pandemiya sharoitida temir daftar sifatida kirib keldi va natija bergandan keyin bu ayollar daftariga 900 ming ayolga manzilli maqsadli yordam ko'rsatildi. Albatta hozir bular berilayotgan fikr bularni subyektiv fikrlari, bu albatta, har kim lekin hozir keyingi o'zining muharriyatimiz munosabati emas. Keyingi farmonlarda, keyingi qarorlarda ayollar daftarini yana takomillashtirish bo'yicha ham ko'rsatmalar berilgan. Yana bitta narsani alohida aytib o'tishim kerak bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi, demak, Oila va Xotin-qizlar Davlat qo'mitasini tashkil bo'lishi bilan birgalikda nimalarga e'tibor qaratildi alohida? Endi shu masalaga nuqta qo'yib ketaylik ijozatingiz bilan. Endi bu qizimiz shunday holatlarni ko'rgan aktrisa tuyg'u bilan gapiryapti. Agar shunday holatlar bo'lsa, buni biz hozir ochishimiz kerak, oldini olishimiz kerak. Chunki bu fuqarolik jamiyat va men sizdan iltimos qilardim. Mana shu endi qo'mita bo'ldi. Prezidentimiz ishonayapti. Prezidentimiz bizga ishonayapti. Jamoatchilik nazorati ostiga olinglar. Endi bu ko'z bo'yamachilik degan illat shu qadar qon-qonimizga, suyak-suyagimizga singib ketganki, bundan qutulish oson emas. Endi qo'mita rahbariyati o'ylaymizki, qat'iy yana bir elakdan o'tkazadi. Bugungi kunda kim o'zi? Qanday turibdi? Prezidentimiz vakolatlari rostmi yoki yolg'onmi? To'g'rimi? Bozorda ishlab 100 millionlab pul topadi, yana qo'sha-qo'sha
etajlı maşinaları var, uyu maşinası var. Yani ben deydi, mahalleden yardım soraydı. Bu haliki uzunu, ne deydi, nikablaş üçün. Buna kareyim bu. Kudüsjon, muhterem prezidentimiz nece bu iki takatta devlet asası imazı. Allah'ını ne için? Barbı nazarlıkta orası. Korrupsiyge, tanış bilişge. Kızımız doğru ettiler. Bor bu narsa. Yok, ideallaştırış gerekemez. İdeal cemiyet bugendeydi. Muhterem prezident saç akarıp gitmezdi. Huzur sorayım ben. Saçını akartırı vardı. Şu üçün hazır. Bize boyunumuzda alışımız gerek. Kızımız kurdular mı? Real narsanın. Bu deyken bor narsanı olduğunu alışımız gerek. Çünkü vazirlik de devlet. Komite. Devlet. Devlet uzunu ihtiyarı maddi cihattan aldı. Maddi cihattan. Bu cüde katta summa ajratıldı. Merhamet. Eğer de siz aytib o'tgandek, koşa koşa uyu, malı, kereli uyu, joyi bo'lib turib yana murojaat etgan bo'lsa bu ham bizni problemamizda. Doğru. Çünkü bu psixologiya ishlamaydi. Ko'rdik bu. Pandemiya payti ko'rdik-ku. Barakalla. Malibu turibdi. Menga ovqat olib kelishimiz kerak. Ularni albatta va ularga psixologik ko'mak berish kerak bo'ladi. Chunki oldini olishimiz kerak. Chunki ayollar daftariga kiritiladigan kriteriy, mezonlar konkret belgilangan. Endi asosiy mavzuga qaytamiz. Bir nesil demokçı mı? Aytın. Bana şu hazır mavzu, Gepsun'daki bana hükümetimiz, bana şu güzel Uzbekistan yayrap yaşayetkenge, yana bu ayollarga şunda imtiyaz verilişi, bu cüde katta baht. Bana şunu kadirge yetişimiz kerek. Bu nümada, mesela biz sanatkarlar bir fark buluşumuz kereyemez. Nafakat sanatkarlar, adlı insan, buleyetken tüzümde buleyetken vakiylikke, bir fark buluş kereyemez. Ana uşanda yine biz buranın artıya erişemiz. Şimdi biz bu manga teyişliyemez, bu manikimiz, bu yerde bu sıkıntılık, bu yerde yakışılık. Yok, eğer de hamamız ona farzand, oğluma, adlı insan, şahs patı şakillengen bulsa, bir fark bulmaydı. Ben şu hakta yapırmakçımın. Bana bu kızımızı hazır küyünüp yapırgeni bir fark maslığı. Doğru. Şimdi her bittiğimiz bir fark bulmasak. Doğru. Bu hayatımızdaki ayolları, hayatı, faaliyeti zor bolar. Zor bolar. Güzel sen ne diyorsun? Şimdi apa rahmet. Sizlere bana farman bulan devlet komitesi verildi. Erkekler komitesi yok. Sizler kuraşıyla şimdi. Tashabbus qo'lga olinglar. Men quvonchimni ichimga sig'dira olmayapman chunki yaqindagina mukofot mana shu bizi muhtaram prezidentimiz hamda madaniyat vazirligi va meni sevimli O'zbek davlat drama teatri rahbariyatiga minnatdorchilik bildiraman. Do'stlik ordenini oldim. Shunaqa xursand bo'ldim. Tabriklaymiz. Shunaqa xursand bo'ldim. Biz o'zbek ayollari juda ham biz o'zbek ayollari juda ham kuchliymiz. Men ona sifatida, o'zbek ayoli sifatida, aktrisa sifatida, buvi sifatida shuni aytmoqchimanki, biz yurtimiz uchun, vatanimiz uchun jonimizni fido qilishga tayyormiz. Shu vatanda tug'ilganman. Shu vatanda uy joyim. Shu vatanda ulg'ayganman. Shu vatanda qir soyim. Shu vatanda kindik qonim. Shu vatanda bog'im bor, shu vatanda pand bermagan, ham yig'lagan chog'im bor. Shu vatanda istiqbolim, shu vatanda iqbolim, shu vatanda bobom qabri, onam mehri barqaror. Shu vatanning giyohi ham mening uchun bir guldur. Shu vatanning qarg'asi ham mening uchun bulbuldur. Shu vatanni ko'llarida erkin yurgan g'oziman. Shu vatanni erki uchun qurbon bo'lsam roziman. Bu o'zbek ayollarini qalbini tub-tubidagi so'zlaridir. Katta rahmat. Marhamat Oynisa opa. Juda yaxshi fikrlar aytildi. Mana ayniqsa oila xotin qizlarini har tomonlama qo'llab borasidagi mana shu qator yo'nalishlar borasida qilinayotgan ishlar, amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar, davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan siyosat, mazmun mohiyati haqida juda chiroyli fikrlar aytildi. Shuni bilan bir qatorda bu aktrisa qizlarimiz ba'zi bir
mana shu xotin-qizlar ichida uchraydigan negativ holatlar haqida ham to'xtalib o'tishdi. Demak, bilasizmi, prezidentimizning bitta g'oyalari bor. Uni bir necha marta mana shu selektorlarda, yig'ilishlarda biz eshitganmiz, guvoh bo'lganmiz. Har doim aytadilar, qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, uni rivojlantirishda yerda islohotlarni amalga oshirishni negizi asosi ilm hisoblanadi. Hamma narsa ilmga asoslangan holda amalga oshirilsagina yangi O'zbekistonimiz, 3-chi renessansimiz barpo etiladi degan g'oyani ilgari suradilar. Demak, shunday ekan, mana shu xotin-qizlarimiz ichida uchraydigan ba'zi bir mana shunaqa holatlarni tegida ham ilmsizlik yotibdi. Xuddi shunda. Ilmsizlik, chunki shuning uchun ham mana prezidentimiz selektorda ham shu gapni aytdilar, kecha 7 mart kuni bo'lgan xotin-qizlar bilan bayram uchrashuvida tabrigida ham juda ham katta e'tibor berdi xotin-qizlarni ilm egallashi, fan bilan shug'ullanishi, bilim olishlari. Shuning uchun ham mana qator imkoniyatlar yaratib berildi. Hozir mana ukamiz aytdilar, mana magistrlarga, bakalavrlarga berayotgan moliyaviy jihatdan hamda ma'naviy jihatdan imkoniyatlar haqida to'xtaldi. Bu yerda yana bitta narsaga men alohida to'xtalmoqchiman. Mana xorijiy mamlakatlarda o'qiydigan qizlarimiz, masalan, bakalavrlar uchun bu yildan boshlab, mana shu o'quv yilidan boshlab 50 ta o'rin ajratilishi, magistrlar uchun esa 10 ta o'rin el yurt umidi jamg'armasi mablag'lari hisobiga ularni salohiyatli dunyo miqyosidagi boyagi 100-talik, 1000-talik oliy o'quv yurtlarida o'qishlari uchun imkoniyat yaratib berildi. Buni o'zi juda ham katta imkoniyat. Bundan tashqari yana bitta katta imkoniyat bo'ldi. U ham bo'lsa yetim, ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan nogiron bolalarimiz uchun ular uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlar. Ular magistraturada o'qiydimi, bakalavrda o'qiydimi, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahridan har o'quv yilida 150 tadan talabalarni mahalliy byudjetlar hisobidan yig'ilgan mablag'lar hisobidan ularni kontraktlarini to'lab berish. Jami 2100 ta talabalarga. Buni o'zi juda ham katta imkoniyat. Bundan tashqari mana hozir yana endi bu yerda yetim ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan 2100 ta bu juda katta, bu juda savobli ish bo'ladi. Juda savobli ish. Chunki ularni o'zi yetim bo'lgandan keyin kontrakt to'lay olmaydi. Lekin zo'r o'qiydi, a'lo o'qiydi, qiyinchilik ko'rgan farzandlarimiz. O'tishimiz kerak bo'ladi. Hozir mana shu yerda to'xtaymiz, keyin oyni safa tugatib oladilar. Juda muhim. Hozir qisqacha reklamamiz bor. Marhamat. O'rtoqlar, biz jonli efirga qaytdik. Hurmatli ayollar, oyni safa ko'p savollar kelyapti. Yana bir bor eslatib o'ting. Har bir viloyatdan va Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi shahar hokimi 150 nafardan Qoraqalpog'iston Respublikasidan. Bu juda muhim o'rtoqlar. 150 nafar viloyatlar va Toshkent shahridan 150 nafardan iborat o'sha talabalar. Jami 2100 ta. Jami 2100 ta. Jami 2100 ta. Xo'p, endi bizni qiziqtirgan masala mana aktrisa qizimiz aytgandek, adolat qanday ta'minlanadi? Aynan. Adolat. Kim magistraturaga Gulchehra opa, adolat bo'lsa, ertaga buni Shuhrat Bo'ronov degan bizning direktor o'rinbosari ham adolat. Aynan. Mana shuni aytib keting endi, adolat qanaqa bo'ladi? Adolat. Da'vo ko'p. Xohlovchilar ko'p. Lekin aynan mana shu farmonlarda ko'rsatilgan, qayd etilgan oilalar kam ta'minlangan, ehtiyojmand oilalar, shuni bilan bir qatorda iqtidorli bo'lgan, lekin imkoniyati yo'q o'sha talabalarga bu narsa beriladi. Yana bitta yangilik bor bu yerda. Aynan ular o'zi kiradi, ha, juda muhimda bu. Ular o'zlari kiradi. Test bilan kiradi. Test bilan kiradi, lekin to'lovlarini, kontrakt to'lovlarini o'sha mahalliy byudjet hisobidan to'lab beriladi. Ota-ona qaramog'ida emasligi hujjatlashtiriladi. Qaytarish shartsiz. Bu to'lab beriladi. Bo'ldi. Yana bitta yangilik bor, u ham bo'lsa 5 yil stajga ega bo'lgan. Mana shuni ham tushuntiring. 5 yil stajga ega bo'lgan, mana shu bakalavriatga kirmoqchi bo'lgan
talabalarımız, magistraturaga kirmoqchi bo'lgan talabalarımız, mana shu oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasini tavsiyasiga binoan ular alohida mana shu test topshirgan holda va mana shu qo'mitaning tavsiyanomasi asosida kontrakt asosida o'qishga kirish ham bu yerda belgilab berilgan. Bu ham masalan. Yo, bu nima imtiyoz? 5 yil istagi ega. Lekin oliy ma'lumotga ega bo'lmagan 500 nafar xotin-qizlarni har yili qo'mita tavsiyanomalariga asosan davlat oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga umumiy qabul parametrlardan tashqari alohida test sinovlari bana ana shuda bu imtiyozni tushuntirib keting. Chunki o'zi topshirsa, mana 5 yil staj. Lekin qarang, 5 yil o'qishga kirishga harakat qilgan bu qizlar kira olmagan. Ana maqsad ana shu. 5 yil kira olmagan o'sha qishda. Shu soha bo'yicha 5 yil kira olmagan qizlarga bizni davlat qo'mitasiga o'tkazib, adolat degan so'zingizga javob ana shu qo'mita adolatli o'sha 5 yil ishlagan, ilmli, bilimli orzu havasli kızlarımız avtomatik hiç kanaka tanış bilirsiniz, korrupsiyasız, nima qiladi? O'qishga kiradi. Alohida test sinovlari deyilgan da. O'zi u nima degan alohida? Qobiliyati, iqtidori, yo'nalishlar bo'yicha 5 yillik stajga ega bo'lgan o'sha qizlarimiz aynan mana shu alohida yana test sinovlari orqali o'zini kasbiy qiziqishi iqtidori bo'yicha alohida test sinovlari bo'ladi. Bu mantiq bor. Induksiya talaba bo'lish xohli, deduksiya kira olmadi 5 yil. Xulosa, prezidentimiz aytdiki, yo'q. Menga malakali, tajribaga ega bo'lgan qizlarimiz mana yo'l ochiq, o'qishga kirsin, qo'mitaga buni vakansiyani berish. Yo, mutaxassisligi bo'yicha 5 yil. Aynan, aynan. Aynan o'zini mutaxassisligi bo'yicha 5 yil stajı bor. Hozir aytdingizki, qabul parametrlaridan tashqari deganingiz. Bu har bir o'quv yilini boshlanishida, har bir oliy ta'lim muassasasiga qabul kvotalar belgilanadi. Ayrim bir masalan, qaysidir oliy ta'lim muassasasi misol uchun aytaman, 1.5 mingta talaba qabul qilishadi degan kvota aniqlansa, o'sha kvotadan tashqari kvota ajratiladi. Aynan shu ayollarimiz uchun. Bu nima degani? Umuman olganda kimidir o'rniga kirib qolishlari ham bu qandaydir qaysidir ma'noda noto'g'ri-da. Shuning uchun davlatimiz rahbari aytdilarki, alohida parametrlar, alohida kvotalar asosida ularni suhbatlardan, test sinovlaridan o'tkazamiz. Mana hozir yuqorida aytib o'tildik. Mana endi men tushundim. Kvota sifatida. Alohida mana shunaqa imkoniyatlar ortidan har bir an'anaviy test bo'lmasa kerak. Yo'q. Har bir shu imkoniyatlar ortidan yoshlarimiz shu imkoniyatlarga qiziqishlari ortadi-da. Bilimi bori ham shu imkoniyatdan foydalangiz kelib qoladi. Men nima demoqchiman? Aynan agar bilimidan zo'r bo'lsa, o'ziga ishonadigan bo'lsa, bu imkoniyatlarni kutish shart emas. Chunki bu imkoniyatlarni kutib turgan yoshlar bor. Bor. O'zini aslida olganda haqiqiy insonlarga yetib borishlari uchun men o'ylaymanki, haqiqiy adolatli bo'ladi. Qanday qaysidir ma'noda ishonib qolishadi-da, o'zlari kira olmay qolishlari mumkin. Barakalla. Mana shu tomonlarini ham o'ylab, men o'ylaymanki, mana shu kimga mutasaddi tashkilotlardan iltimos qilib qolardikki, haqqoniy, mana yuqorida aytilgandek, adolatni ta'minlab berishsa, men o'ylaymanki, haqiqiy muhtojlar mana shu imkoniyatlardan foydalanadi. Xullas, mutaxassisligi bo'yicha 5 yil muayyan sohada ishlagan odam qobiliyatli, iqtidorli. Xo'p, demak, marhamat, demak, bakalavrga o'qishga kirdi yoshlarimiz, qizlarimiz. Ularga magistraturada davlat byudjetidan pul to'lanib berilyapti, kontrakt to'lov asosida. O'sha kontraktni o'qigandan keyin nima bo'lyapti? Uni doktoranturasi ham o'ylangan. Ya'ni 300 ta kvota, maqsadli kvota aynan xotin-qizlarga berilyapti. Bu kvota degani o'sha yetarli darajadagi mablag'. Ular faqat ilm bilan shug'ullanadi. O'sha 300 ta maqsadli kvotada o'qigan bizni yoshlarimiz doktoranturada faqat ilm bilan shug'ullanishadi. Ular boshqa narsaga chalg'imaydi. Ular hozir Jamila opam yuqorida aytganlardek, bakalavriatda ularga pul to'lanib berilyapti, katta imkoniyat. Magistraturada davlat byudjeti asosida kontraktda o'qishyapti. Shuningdek, doktoranturada o'sha ajratilgan maqsadli kvotada ilmiy ish qilishyapti. Bu bilan davlatga haqiqiy bizni xotin-qizlarimiz ichidan olimalar yetishib chiqyapti. Undan keyin nima bo'lyapti? O'sha olimalar doktoranturani tugatgandan so'ng olima ayollar grantlariga topshirishyapti. Maqsadli yosh olimlar grantlariga topshirishyapti. Katta-katta loyihalarga. Undan tashqari ayollar biznesi uchun birinchi qadam loyihalarga topshirilyapti va ushbu farmonda belgilab qo'yilyaptiki, kamida 10 milliard so'm ilm-fanni moliyalashtirish va innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'laridan
qoplansin deyapti. Ya'ni bu uzluksiz ta'limni to'liq o'ylangan holda o'sha farmonda ko'rsatib ketilyapti. Bu xotin-qizlar uchun ilmga e'tibor berish nimaga shunaqa bo'lyapti degan savol tug'iladi-ku. Nimaga masalan faqat qizlarga nimaga ko'proq e'tibor berilyapti? Nimaga xotin-qizlarga degan masalan ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin-da. Bu savolning yechimi juda ham oddiy. Chunki ular bo'lajak onalar hammasi. Doğru. Farzandlarının ilimli bo'lishi birinci navbatda onaga bağlı. Doğru. Eğer ona bilimli bo'lsa, ilimli bo'lsa, muhit yaxshi bo'lsa, ona sog'lom fikrli degan bo'lsa, ulardan albatta dono farzandlar tug'iladi. Buni o'sha mana yurtboshimizning ko'zlagan maqsadlari shu. Bizning yurtimizga rivojlanishi uchun, bizning yurtimiz bundan buyon taraqqiyot etishi uchun 3-chi renessansi poydevori o'sha yaxshi farzandlar orqali dunyoga keladi. Biz asosiy vazifa shu, men shunaqa deb o'ylayman. Ayollarga e'tibor berishning birinchi maqsadi eng yaxshi zo'r shu dunyo miqyosiga chiqa oladigan farzandlarimizni ko'paytirish xolos. Lekin shuning uchun ham boyiga gapingizga yana qaytaman. Aldam qaldamga yo'l qo'yish juda katta gunoh bo'ladi. Xiyonat bo'ladi. Juda katta xiyonat, bu millatga xiyonat bo'ladi Quddus aka. Bu yo'lda xato qilish, prezidentni nimasiga e'tibor bermaslik, nopisandlik bilan qarash bu xalqqa, millatga, yurtga xiyonat hisoblanishi kerak. Biz endi shuning uchun qo'mita bilan birgalikda mana Jamila opa, Oynisa opa, sizlar bilan birgalikda buni jamoatchilik nazoratiga olamiz. Juda ham Gulchehra opa, chuqur sezdingiz-da. Asosiy e'tibor ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va bilimga qaratilyapti. Talaba, magistratura va doktorantura va ularni yana hali qo'shimcha 500 tadan olish, 2100 ta ilm. Onalar ilmli bo'lsa bolalar ilmli bo'ladi. Biz shu jamiyat murojaat qilsam bo'ladimi bitta murojaat. Shu tele orqali qizlarim vaqtdan foydalaning, rakusdan foydalaning, shansdan foydalaning. Bu yil 22 yil sentyabrda aynan o'sha yangi o'quv yiliga faqat ilmli, bilimli, o'z kuchiga ega bo'lgan qizlarimizgina mana shu magistraturaga kiradi. O'tirmang, qaramang, harakat qiling, o'qishga kiring. Sizlarga yo'l ochildi. Va qo'mitaga murojaat qiladi. Xo'sh, bitta yangilik bor-da. Marhamat. Mana shu olima ayollar deyishdi. Chunki men boya ham aytdim, hamma sohani negizi, fundamenti bu ilm bilan bog'liq. To'g'ri. Mana demak shunday ekan, mana shu yoshlarimizni, yosh iqtidorli qizlarimizni olima bo'lishi uchun ilm fan bilan shug'ullanishlari uchun prezidentimiz shunchalik katta imtiyozlar berdilarki, shunchaki sharoitlar yaratib berishni mana shu yerda nazarda tutdilarki, bu o'zlarini kechagi 7 mart kuniga mana shu tabriklarida ham ifoda etildi. Qarang endi hozir mana shu respublikamiz miqyosida oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi qoshida olima ayollar jamiyati tuzilyapti. O yangi bu olima ayollar jamiyatiga 50 milliard so'm mablag' ajratilyapti. Bu 50 milliard so'm mana shu olima ayollarimizni moliyaviy tomondan qo'llab-quvvatlash, o'shalarni ilm fan sohasidagi yangiliklarini butun dunyo miqyosida o'shani nima qilish, joriy etish, ularni amaliyotga, jamiyatni taraqqiyotiga safarbar etishga qaratilgan bu shart-sharoit bo'lib hisoblanadi. Buni o'zi juda ham katta imtiyoz. Bundan tashqari mana shu innovatsion rivojlantirish vazirligi tomonidan va boshqa tegishli vazirliklar tomonidan mana shu olima ayollarimiz uchun ilmiy loyihalarini ajratish bo'yicha imtiyozlarni berilganligi. Bu ham bo'shi olima ayollarimizni jamiyatda tutgan, jamiyatga qo'shadigan ulushlariga qilib berilayotgan shart-sharoitlar bo'lib hisoblanadi. Endi men bu yerda bitta narsani sharhlovchi sifatida aytib ketmasam bo'lmaydi, Jamila opa. Farmonni alohida qadrli, qiymatli tomoni shundaki, endi farmonda shu da'vat qilib, olima bo'linglar, o'qishga kiringlar, sharoit yaratib berilsin degan jumlalar bilan ham bir bo'lishi mumkin edi, lekin bu yerda aniq mablag' ko'rsatib berilyapti-da. Endi borib hammasi mablag'ga taqaladi-da. Bu ota-onasi qaramog'ida bo'lmagan yetimlikka a'lo o'qisa, u ham o'qishga kirish kerak-da. To'g'rimi? Boshqalar puli borlar kirib ketsa, idoralarni vazifalari va o'sha moddiy, moliyaviy mablag'lar hammasi aniq ko'rsatildi. Endi mana 50 milliard. Siz shu jamiyatda endi menimcha a'zosisiz. Ayo adashmasa,
ishlab chiqilyapti bu jamiyat nizomi. Byudjetidan shu xotin-qizlarni amalda qo'llab-quvvatlash va yanada rag'batlantirish uchun davlat byudjetidan 50 milliard so'm ajratilishi nazarda tutilsin deyilyapti. Demak bu olima ayollar qo'llab-quvvatlanadi, doktorantura yoki intilganlari natijalarni hayotga tatbiq qilish startaplar uchun va ularni ilmiy salohiyati orqali yangi loyihalarni qilish va tijoratlashtirishga yo'naltirish uchun. Albatta, lekin bu ham qo'llab-quvvatlash maqsadida ham ishlatilyapti. Chunki olima ayollar ma'lum sabablar bilan moddiy yetishmovchilik sababli ilmlarini shug'ullana olmayapti yoki qaysidir muddatda tashab qo'yishgan. Mana shularga qo'shimcha rag'batlantirish ularni moddiy qo'llab-quvvatlash ham nazarda tutilgan bu. Chunki har bir inson uchun har bir oila bor. Oila, u ham oilasi bor. Qizlar uchun sharoit yaratish va alohida to'xtab o'tishim kerak bo'ladi. Biz ko'proq bugun ta'lim haqida, olimalar haqida gapirdik, lekin bu chiqazilgan farmon keyin yana farmon qabul qilinadi. Keng qamrovlida navbat bilan muhokama qilib ketamiz. Alohida ta'kidlab o'tishim kerak, shunchalik adolatli va insonparvaronaki bu yondashuv. Agarda aliment masalasiga alohida to'xtab o'tilgan. Agarda eng og'riqli masala. Eng og'riqli masalalarimizdan bittasi. Ma'lum sabablarga ko'ra oila ajrim yoqasiga kelib qolgan bo'lsa, agarda 3 oy muddatda bu aniq bo'lmasa, aliment undiruvchi aniq bo'lmaydigan bo'lsa, endi aliment jamg'armasi tuzildi. Mana shu ma'lum sabablar bilan, masalan, yuridik hujjatlarni bilasiz, rasmiylashtirish, berilgan muddatlari bor, sudda ko'rilishi, u ma'lum sabablar bilan yana qoldirilishi mumkin. Mana shunda aliment jamg'armasidan foydalanish va bu keyinchalik undiriladigan jamg'arma sifatida mana shunda jamg'armani tuzishga ko'rsatma beriladi. Yo'q, shu alimentga muhtoj, lekin ko'ramiz, haligi ajralib, har xil odamlar borda, o'zini farzandiga aliment bermayin deb ishlamay yurgan odamlar bor. Lekin davlat mana shu qadar borda endi nima qilasiz? Ishda bektadigan, seni farzanding kuchi hamisha oyligini ko'rsatadiganlar bor. Jamila opa, mana shu baribir ayollarimizni oldida qarzdorimizda shunday holatlarda juda qiynalib qoladi-da, nimaga o'sha otalarni bo'yniga majburan boqish qo'yilmaydi? Endi ona mehribon bolasini bermaydi-da. Albatta, endi mana shunday paytda bu hozir jamg'arma nima qiladi, yordam beradimi? Mana shunday paytda shu xotin, marhamat, Xurshida qo'shimcha qiling. Marhamat, marhamat. Sizga ma'lum, bugungi kunda shu prezidentimizni 7 mart kuni 87 sonli farmonlari imzolandi va bunda eng o'sha e'tiborli jihati shundaki 2022 yil va 2026 yillarga mo'ljallangan milliy dastur qabul qilindi. Hamda milliy dasturni amalga oshirish yuzasidan 22 yilda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar ham belgilab berildi. Ana shu milliy dastur doirasida ustuvor 5 yo'nalish qilib belgilab berilgan jihatlardan bittasi oila institutini mustahkamlash alohida e'tibor qaratilib, hamda farmonda alohida shu yuqorida ta'kidlangandek aliment to'lovlar davlat maqsadli jamg'armasi tashkil etilmoqda. Buni asosiy maqsadi shundan iboratki, ya'ni uzoq muddat o'sha ijtimoiy ta'minotga, moddiy ta'minotga muhtoj bo'lgan ayolni o'z farzandi uchun sarsongarchilik holatlari, o'sha hujjatlashtirish masalalarini bartaraf etish maqsadida, shuningdek eng avvalambor bola huquqlarini o'z vaqtida ta'minlanishini inobatga olgan holda davlat o'z mablag'lari hisobidan o'sha farzand uchun nozik masala bu. Farzand uchun aliment to'lovlarini to'laydi, ya'ni jamg'arma hisobidan va bunga davlat byudjetidan 50 milliard so'm mablag' ajratilmoqda. Ular kimga murojaat qiladi? Qo'mitaning joydagi majburiy ijro byurosiga murojaat qilinadi. Hamda buni asosiy mexanizmi shundan iboratki, bola o'z ta'minotini hamda ona o'z ta'minotini davlat hisobidan, o'sha jamg'arma hisobidan olib boradi. Ota esa javobgar otadan keyinchalik undirib olinadi.
Bu juda adolatdan çünkü ko'pchilik qochib ketadi, chet elga qochib ketadi. Alohida to'xtab o'tishimiz kerak. Bugun mana shu milliy dasturda alohida bitta band. Lekin bir nimani iltimos qilaman, aniq bergan puli ham chiqursa balani ovqatiga yetsin-da. Mana shu narsani yo'q, bergan puli ovqatiga yetsin-da, u 100 ming bilan nima bo'ladi u? Quddus aka, ayol nima qiladi keyin? Bitta narsaga alohida to'xtashimiz kerak. Mana shu o'zingiz aytdingiz hozir. Ko'p holatda migrantlar, migrant oilalari, masalan, ajrim yoqasida yoki ma'lum sabablar bilan boladan ajrim holati yuzaga kelgan va bolaga aliment to'lamaydi. Lekin ular migratsiyada, chet elda. Shuning uchun bugun O'zbekistonda mana shunaqangi bir amaliyot qo'llanilyapti. Bu bo'yicha Gaaga konvensiyasi bor. Aliment undirish bo'yicha Gaaga konvensiyasiga qo'shilish masalasini ko'rib chiqish. Endi bu ota qaysi davlatda bo'lishidan qat'iy nazar, bu Interpol orqali yo xalqaro miqyosda topiladi va bularga o'sha aliment undirish bo'yicha kerakli choralar ko'riladi. Hali uylanib ham ketganlari bo'lishi mumkin, uni bilib bo'lmaydi. Xo'p, endi yana bitta masala bor. İltimos, ikkita masalaga men shu mana iltimos qilardim. Ayollarni qiynaydigan bu aliment masalasi juda og'ir masala, buni o'ylash kerak. Ona yolg'iz qoldimi 2-3 ta bolasi bilan qanday qilib bo'lmasin shu bolalar muhtoj bo'lmaydigan darajada aliment belgilash dunyoga keltirgandan keyin opaxon odam u Allohning yerdagi xalifasi, u ilohiy ne'mat, uni tashab ketaverish ayollarga da bizda oynisa ko'ryapmiz, nechta odam bilan uchrashaman men bechora ayollar. Ha, bemalol. Buni o'ylashimiz kerak. Qo'mita qat'iy bir takliflar bilan ko'rilgan milliy dasturda mana shu migratsiyaga ketayotgan ota-onalar uchun qonuniy vasiyni belgilab ketish bo'yicha qonuniy hujjatlarni ishlab chiqish mana shu milliy dasturga alohida to'xtab o'tilgan. Bu bosh birinchi punktlarda turibdi mana shu. Xo'p, keyin yana mana bir nimani iltimos qilardim. Keyingi paytlarda baribir ayollar bekorga tabrikda ham prezidentimiz aytdiki, jamiyatni naqadar adolatli ekani ayolga bo'lgan. Endi ayol bizaga himoyamizga muhtojda. To'g'rimi? Endi keyingi paytlarda nima urf bo'layapti? Syomka qilib, men seni televizorga olib chiqaman. Men seni ko'rsataman, sharmanda qilaman. Bechora ayol bir nimagadir ishonib bir joyda o'tirgan bo'lishi mumkin. Mayli endi shunday degan erkakni o'zi u erkak zot emas. U bir qabih inson. Mana shularga ham farmonda biror nima ko'zda tutilganmi boyagi dasturda? Ya'ni ayollarni yaqin qarindoshlardan ham himoya qilish. Ularni uradi. To'g'ri, amaksiman. Bu to'g'ri. Chunki ha yaqiniman. Ikkinchidan mana shu keyingi paytlarda videoga olyapti. Men shantaj qilaman deyapti. Pul berasan deyapti. O'qiyapmiz. Bu oddiy holat emas. U bechora ayol, o'zbek ayoli, u nomusli ayol. U uchun uni juda og'ir ahvol. Bekorga o'zini osib qo'yayotgani yo'q, yoki bekorga o'zini daryoga tashlayotgani yo'q-ku, axir shu burun ildizi bor-da baribir. Nimadir sabab bo'ladi, shu ish qiladi. Kim o'zini o'zi o'ldiradi? Marhamat. Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, shu bugungi kunda shunaqa salbiy holatlar uchrab turadi. Albatta, bu ta'ziq va zo'ravonlik holatlari bilan bog'liq holatlar hisoblanadi. Bu borada milliy qonunchiligimizda yetarli darajada o'sha choralar, ya'ni ularni bartaraf etish holatlari belgilab berilgan. Lekin bugungi kunda milliy dastur doirasida mana shu javobgarlikni, ya'ni sanksiyalarni yanada kuchaytirish, ayniqsa o'z yaqin qarindoshlari tomonidan ta'ziq va zo'ravonlikka uchrayotgan xotin-qizlarni o'sha qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan ma'muriy va jinoiy javobgarlikni kuchaytirish choralari ham belgilab berilgan. Ayting, chunki guruhda bo'lib urayotganlarni ko'rdik. Ayollarni bu mutlaqo bu vahshiylik. Bularga demak shanini va kamsituvchi qanaqangidir o'sha boyga aytganingizdek videoroliklar yo'q ma'lumotlarni oshkor qilganligi uchun jinoiy javobgarlik belgilash ko'zda tutilgan. Ana bu boshqacha. Keyin o'sha haliga ayollar ham bir-birini urish. Endi bularni bir chek qo'yish payti keldi-da, zo'ravonlikka uzil kesil chek qo'ymasak, millatimizga xos bo'lmagan, bizga to'g'ri kelmaydigan narsalar deb, bu endi ayol kishi bir-birini urishi yoki ayol kishini o'zini o'zi bir anaqa zo'ravonlikka tutqazib berishi, umuman ayol kishini o'zini sharmanda qilishi bizani millatga mutlaqo yot bo'lgan narsa. Va bu narsalarga chek qo'yish allaqachon payti. Allah chek qo'yishimiz kerak, chunki milliy g'ururimizga ham mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. Erkinlikni bular ham
juda boshboshlaq deb tushirib yuborganlar ham bor. Rahmat, men ham shuni aytmoqchi edim. Shuncha erkinliklar yaratilib beryapti, lekin ayollar buni men istagan narsamni qilishim mumkin ekan, istagan huquqimni biz o'zim pesh qilib xohlagan ishim bilan shug'ullanishim mumkin ekan degan narsa kelib chiqmasligi kerak va o'sha bular shantaj, shantaj yomon narsada. Şu narsaga ham o'tmasligi kerak. Bu narsalarni ham oldini olib turish. Buni ham o'ylash kerak. Buni ham o'ylash kerak. Endi men shunga javoban muhtaram prezidentimiz 7-chi kuni shunaqa chiroyli qog'ozga o'rab aytdilarki, qizlarim, sizlarga hamma sharoit yaratib beryapman. Yana tayyorman. Xohlasangiz rahbarlikda 50-50 oilangizga, o'qishingizga, faningizga ilgari bilasiz, faqat pedagog edi, tikuvchi edi, bichuvchi edi. Hozir agronom, matematik, boshqaruvchi, vazir, hattoki elchi ham bor. Qanchalar? Bu bilan bir qator nima dedilar? Bitta istagim bor qizlarim sizlardan dedilar. O'zimizni milliy o'zligimizni saqlab qolgan holatda, milliy an'analarimizni saqlab qolgan holatda, milliy ta'lim ma'naviyatimizni saqlab, odobimizni saqlab qolganda harakat qilsanglar, men sizlarga hamisha tayyorman dedilar. Endi agar bu so'zlardan keyin ham kecha Samarqanddagi bo'lgan voqea, qiz onasini urib mayib qilishi, oqlovni olib urishi yoki u daryoga mana 3 kundan buyon kelinni qidirishyapti. 3 kundan buyon. Agar shunaqalar bo'lsa, bular noshukurchilik. Bu qo'shni mamlakatlar bo'ladigan hodisa bilan solishtiradigan bo'lsak, bizga hozir shunaqa katta insoniy otalik qilyaptilar, otalik, g'amxo'rlik. Agar shundan keyin ham biz shunday harakatlarni qiladigan bo'lsak, bilmadim, men endi bir 52 yillik tajribaga ega bo'lgan ilm, ma'rifat, tajribaga hayron qolaman. Faqat baribir kelib, Quddusjon, oila muhitiga bog'lanadi. Oiladagi ota bilan onani ma'rifatiga, ma'naviyatiga, yuragiga, qalbiga, insongarchiligiga bog'li bo'ladi. Endi otalar ham kelgandan keyin bolalarim bilan ovqatlarni kechirasiz. Hozir billa nonushta qilmasa, billa haligi ushuq qilmasa, billa kechki ovqatni qilmasa, diydor qani? Mehr qani? Sadoqat qani? Kechirasiz. Endi bu yerda men har doim o'zimning fikrimda qolaman. Qarsiki qo'ldan chiqadi. Demak, ba'zi bir erkaklarimiz ham kelgandan keyin ayoliga, jonim, bormisan? Yaxshi ham boringa shukr. Magistrada o'qiysan-a, men senga Man o'zimiz kelajagini o'ylagan shunday qiladi. Barakalla. O'sha uchun oilaga yordam bo'ladi. Oila, oila muqaddasligi, oilada otaning roli, onaning roli, ikkalasining rolini agar farzandga ibrat, andoza qilib ko'rsatsak, mana bu yaratilgan sharoitlar kechirasiz. Birorta mamlakatda yo'q. Hamma lol qolyapti, hayron qolyapti. Endi qadrlashimiz kerak edi, birlashishimiz kerak edi, bir-birimizga yordam berishimiz kerak. Barobar harakat qilish kerak. Aytmoqchiman, o'sha 7-mart kuni butun ayollarni tabriklaganlarda prezidentimiz aytdilarki, bitta qizni o'qitish bu butun oilani o'qitish bilan butun millatni desangiz ham bo'ladi. Teng dedilar. Shu gaplari har birimizni qalbimizda o'rin olishini va biz o'zbek qizlarimiz, o'zimizning qizlarimiz, farzandlarimiz bilim olishini istab qolardim. Shu gaplari juda ham yoqdi prezidentimizga. Xo'p, endi qarang. Qizlarni o'qish o'qimasligini hal qilish uchun ko'pincha onalarga bog'liqda. Shu onalar bog'liq. Ota innamaydi. Ota yani uzat şunu yan bir yok olayın ben Türkiye'ye barıp juda hayran kaldım. Hamma oliy ma'lumotli 24-25 yaşta yam hali erta deyapti. Bize de endi 18 yaş o'zi qo'g'irchoq o'ynaydigan hozirda şunu sizlar bir papaxon tashabbus qilinglar o'qish kerak qizlarimiz. Mana shu sharmandagarchilik holatlari o'qimaganlikdan. Aynan. Aynan shunday. Hozir juda ajoyib mavzu ko'tarilyapti. Oila asosan onaga bog'liq. To'g'ri. Ona ilmli bo'lsa, zirak bo'lsa, shu farzandini qalbida nima qanaqa jarayon ketishini biladi. Uning uchun kurashadi. Befarq bo'lsa, faqat qorin to'yish bilan ovora bo'lsa ona bilan ota. Undan bir yaxshi olima, bir fozila chiqmaydi. Men aytmoqchimanki, mana hozir qarang, qanday odamni gavdasiga, shuncha zimmasiga shuncha narsa yuklatyapti. Buni biz his qilmasak, to'g'ri aytasiz opa. His qilmasak, sherigimiz his qilmasa, hech narsa bo'lmaydi. O'zgarmaydi. Quruq qog'ozda qoladi.
Karan şunçalik nankurli bu mediku ahir. Şunçalik imtiyazlar kılayatken. Mablağı bulan. Ha, biz indemi duramız mı? Haydi işimiz gerek ki. Haydi işimiz gerek ki. Nema kılayapsan, nema gitsen bir farksan, nege münakasan. Değişimiz gerek. Ana uşanda yine biz yüksek maksatlarla erişemiz. Onda bunaka çıralı kanunla, nakala, tizimle hamması kağızda kalı uğradı. Bizge bağlı, yaşlıge bağlı, kattalarını zireyliğe bağlı. Katta turtup duruş gerek. Katta aytıp duruş gerek. Ana uşanda yine bir nesige erişemiz. Beraber. Merhamet. Ya qo'shimcha sifatida shuni aytmoqchimanki, ko'p holatlarda aytildiki, oilani negiz asosan oilani ushlab turadigan bu ayol hisoblanadi. Ayol ilmli bo'lgan taqdirdagina jamiyatimizda bir mustahkam oila shakllangan bo'ladi. Lekin qachonki ko'p holatlarda aytishadiki, qiz bola oilani eplasa bo'ldi, u o'qishi, karyera qilishi kerak emas, deyish kerak, deyishadi. Yo'q, qiz bola o'qishi kerak. U o'sha oilasini mustahkam holatda shakllantirishi uchun ham o'qish kerak. Chunki talaba qiz faqat ilm olib qolmaydi. U o'sha o'qishi davomida hayot ning turli xil past balandliklarini ko'radi. Oiladan uzoqda yashashni o'rganadi. Yetishmovchilikda, turli xil joylarda ko'chib yurishni o'rganadi. Ko'p holatlarda qizlarimiz maktabni tugatishyapti-da, ota-onasi ularni turmushga berishyapti. Bu nihoyatda noto'g'ri. Lekin u qiz ota-onasi bag'rida erkin o'sgan qiz, hech qanaqa kamchilik, muammoni ko'rmagan qiz erta oilaga borgandan keyin o'sha oilaning qiyinchiliklarini ko'ryapti-da, oilada ayrim ajrim holatlari kelib chiqadi. Tayyormas-da hali. Lekin ilmli, bilimli qiz bo'lsa, har qanday holatda u o'sha hayotning turli xil qiyinchiliklarini ko'rgan inson esa bu o'sha oilani qanday bo'lmasin mustahkam holatda saqlab qolishiga nima vaziyat bo'lishidan qat'i nazar har doim oqilona yo'lni tanlashga harakat qiladi. Shu sababli bizning o'zbek qizlarimiz, men qatori tengdoshlarimiz o'qishi, ilm olishi bu shart hisoblanadi va bizdek qizlar uchun mana shu yurt boshimiz, muhtaram yurt boshimiz turli xil imtiyozlarni yaratib qo'ydilar va biz esa mana shunda oqilona foydalanishimiz kerak. O'zimiz qatori tengdoshlarimizni ham mana shunga da'vat etishimiz, chorlashimiz kerak. Mana shundagina biz befarqlikni yo'qotgan taqdirimizdagina bu jamiyatimizda ayollarning o'rni, biz qizlarning o'rnimiz yanada mustahkam holda shakllangan bo'ladi. Mana mana shu yerda turgan hamma opaxon, onaxonlarimiz nimaga bu yerda turibdi? Televizorda chiqib gapiryapti. Boshlovchini shoshirib qo'yyapti. Chunki bular o'qigan. Ilmli. Bular oilada ham mana shu. Bularni hammamiz qosh qavoqga qaramiz. Chunki bular o'qigan. Shuning uchun albatta sizlar ham ko'proq o'qinglar. Hozir reklama, reklamadan keyin xulosalarga ham o'tadigan paytimiz keldi, marhamat. Xo'p, men sizning gapingizga 100% qo'shilaman. Mana rivojlangan mamlakatlarda fuqarolik jamiyatida agar men noto'g'ri harakat qilsam, bir pista po'chog'ini tashasam yoki yo'l harakati qoidasini buzsam, albatta kelib meni to'xtatadi. Tanbeh beradi. Sen kaideni buzma deydi. Sen doğru yürsen ekologiye tasir kılayapsan deydi. Sizi pozitsiyayız en fukaralık cemiyetinin faal azasını pozitsiyası. Merhamet. Şimdi yakuni bir hulasına götürsek vakt ganimat. Taklifle bulsa merhamet. Şimdi ben merhamet. O'tishimiz kerak. Farmon katta. Bunga anglab dastur qilganmiz, ko'p ko'rsatuv qilamiz. Albatta. Bitta narsaga alohida to'xtab o'tishim kerak bugun shu studiyada. Chunki mana shu prezidentimizning ko'rsatmalari bilan bayram oldi, 8-mart oldi, 7-mart kuni bo'lib o'tgan tabriklarida alohida bitta harakatni boshlashga urg'u berdilar. Bular oqila ayollar harakatini. Oqila ayollar harakati kim? Oqila ayollar kim? Mana shu o'z qonun, huquq, manfaatlarini biladigan, bilimdon, oqila degani aql degan so'zdan olingan, tafakkur qiladigan, hamma narsani tosh tarozisini o'lchaydigan va o'zini ustida doimiy ishlaydigan, o'z sog'lig'i ustida qayg'uradigan, oilasi ustida qayg'uradigan, oilasini saqlash uchun va kelajak uchun butun bor kuchi bilan sarflaydigan oqila ayollar harakatini boshlash uchun ko'rsatma berdilar. Hozir qo'mita tomonidan mana shu ustida ishlar olib borilyapti. Tez orada mana shu harakatga start beriladi. Ibratli oila degan ham ko'krak nishoni ta'sis etiladi. Uni maqtab odam maqtanib yuratdi ibratli oila ekanman. Uni kim biladi siz oilada qanday ekanligingizni? Shuning uchun olishga harakat qilamiz. Fikrimni yakunlab bitta narsa aytmoqchi edim. Siz butun adabiyot va san'atda
hakiki Uzbek kızlarını, ayollarını, obrazını yaratış vakti geldi. Hmm. Ross opacığım, ben Çin yürekten aytaman. Ben o halkını... Şu, şunu gekeye makşıydım. Bu, ben tuhtatış gerek. Ahırıda şu yapım, şu narsaniye etmakşıydım. Bize o şey, bize o şey, stereotiplerden kaçışımız geri. Kegin biz çeteli seriallerden kaçışımız geri. Biz broge... organizdan birovdan andaza olishdan qochib, o'zimizni qadriyatlarimizga suyanishimiz kerak, o'zimizni axloqimizga suyanishimiz kerak, o'zimizni e'tiqodimizga suyanishimiz kerak va shundagina yaxshi asarlar paydo bo'ladi. Keyin yana bitta eng yaxshi qiladigan ishimiz prezident, mana hozir hammamiz rahmat deyapmiz. Prezidentimiz shu ayollar haqida shunaqa zo'r qarorlar, farmonlar chiqarib qo'ydilar. Bizning vazifamiz nima endi? Mani eng oxirgi gapim shuki, halol bajarish. Şu narsani, şu prezidenti çıkarıp koygan farmon ve kararlarını halal bajarış. Her bitti ornada oturgan adam aynı sebep. Ma halal bajarışını kalıyorum. Çünkü doğrusu ne dediğin adamı, ma şu peyit geçe, mahallemizdeki Hatun Kızlar Komitesi reisinin kimliğini bilmiyim ama. Ma haklırdım ki, Hatun Kızlar Komitesi şuna işlesin ki, her bitti hanedanda kim var? Neşte adam var? Qaysi ayol qanaqa? Boshqa nima ishi bor bularni? Faqat shu ishni qilish kerak va oldin bilib olish kerak. Xonadon bilib olish kerak. Chunki men bilaman, domda turamiz, to'g'ri, domda ko'pchilik, lekin biron marta mahalladan birorta odam kelib surishtirganini men ko'rganim yo'q. Men buni to'g'risini aytadigan odamman. Bundan buyon biz raqam uchun emas, haqiqat uchun, natija uchun, samara uchun o'sha prezidentni ishini qanaqa bizga topshirgan bo'lsa, xuddi shunaqa bajarish uchun ishlashimiz kerak. Xo'ja Kursinga emas. Agar Xo'ja Kursinga ishlaydigan bo'lsak, bunaqa gaplarimizning hech kimga foydasi yo'q. Bizani jon kuydirganimiz ham hech kimga foydasi yo'q. Shu gap shetda qolib ketaveradi. Bajaradigan odamlar hammasi halol bo'lishi kerak, toza bo'lishi kerak. Vijdonan ishlash kerak bo'ldi, boshqa narsa so'ralmaydi. Qo'mita tashkil bo'lgandan keyin albatta qo'mita bularning savollariga bitta javob bermoqchiman, takliflariga. Qo'mita tashkil bo'lgandan keyin qo'mita strukturasida eng quyi bo'g'in sifatida shu paytgacha, demak, xotin-qizlar bo'yicha mas'ul, demak, o'rinbosar bor edi mahallada. Birinchi o'rinbosar. Mana shu birinchi o'rinbosar o'rniga bugun mahalladagi xotin-qizlar faoli lavozimi kiritilyapti. Bu lavozimga bugungi kunda tanlovlar e'lon qilingan. Mana shu tanlovlarda barcha ayollar qatnashishi mumkin. Uni kriteriyalar ishlab chiqilgan va albatta buni prezidentimiz mana shu ayollardan faol mahalla ayolidan juda ham katta kutyaptilarki, da imkoniyatlarni ulardan faol bo'lishni va bu tanlovda har bir ayol qatnashishi mumkinligini va o'zini shu orqali mahallada o'z o'rnini topishini va shu mahallaga yordam berishiga alohida urg'u beryapti. Mana chet ellarda ko'rsak, parlamentlarda, davlat rahbarlarining ichida, bankirlarning ichida, siyosatshunoslarning ichida ayollar ko'pda. Ular shunaqa bir chiqib gapiradi, odam havas qilasan. Bu borada shuni ayting. Bu ham ko'rsatilgan. Har bitta tashkilotda xotin-qizlardan o'rinbosar tayinlanish ko'rsatilgan. Undan tashqari milliy dasturda innovatsion menejmentga o'qitish, ya'ni quyi bo'g'inda lavozimda ishlayotgan ayollarni o'sha menejmentga, boshqaruvga o'rgatish. Davlat boshqaruvida undan keyin ularni o'rnini topishi asta-sekin o'sha quyi bo'g'indagi rahbar ayollarga tayyor bo'lmaganlarni o'sha o'quv kurslari orqali rahbarlikka tayyorlash ko'zda tutilgan. Bu bilan biz nima demoqchi bu farmonda? Ya'ni o'sha hozir oliy ta'lim sohasida 40% ayollar tashkil etsa, rahbar xodimlar 25% tashkil qiladi. Ya'ni o'sha 25% ni 50-60% ga chiqarish uchun mana shunaqa milliy dasturda ko'rsatib o'tilgan juda ham yaxshi bir belgilangan tartiblarimiz bor. Baribir endi ayollar har qanday lavozimda ishlasa ham mehribon va bizaga qaraguncha ancha insofli. Yoshir, chunki ular onada, endi onalarimizni hurmat qilamiz-ku, to'g'rimi? Ularni taqiqot o'tkazgan. Mana shu 5-chi, 6-chi, 7-chi kunlari o'sha Yevropa yangiliklarini ko'rganimda, hattoki Yevropa ham gender siyosatini olib borgan 50 yil, 60 yil bo'ldi mana. Lekin u yerda ham 30% gina ayollar hali o'zini huquqiga, o'zini imkoniyatlariga ega. Men aytmoqchimanki, yakuni sifatida, fikr sifatida qizlarimizga berilgan imkoniyat, imtiyoz, qizlarimizga bo'lgan mehribonlik, oila degan yechekiga shuncha katta imkoniyat. Menimcha hozir endi shunday vaqt soati keldi. Uxlamasdan uyg'onish, birlashish, to'g'ri. Qalbida, yuragida
bitta misol keltiraman. Azerbaycan 44 kunda Qarabog'ni qo'lga kiritdi. Nega? Mana shunchadan shunchaga meni Qarabog'im, meni Azerbaycanım dedi. Bu millet qadriyatida, millet g'ururida juda katta narsa bor. Bu vatan bilan bog'langan. Nega? Jadidlar paytda bunaqa imkoniyati yo'q edi, kechirasiz. Lekin ular birlashdi. Ular chiqdi. Jadidlar tarixda qoldi. Bugun xotin-qizlarimiz 100 yildan keyin bizni nabira abirlarimiz bizni eslashi uchun bugun birlashishimiz kerak. Nega? To'g'risini aytaman. Ko'p joyda bizda ayollar ne solidar? I don't know solidarity. Ne solidarni? Bugun birlashish kerak ayollar. Ilmli, bilimli, otasi akademik, otasi professor emas. Oddiy, o'sha imkoniyat cheklangan farzandi bo'lsin, lekin kuchli bo'lsin, ilmli bo'lsin, bilimli bo'lsin. Zulfiya mukofotini komissiyasi hisobida men necha yildan, 5 yildan buyon birinchi navbatda uni ijtimoiy kelishiga qarayman va uni ma'lumotiga qarayman. Mana bu yil o'tgan qizlarim har birtasi 5 tadan tilni biladi. 5 tadan tilni biladi. Bitta qizimiz kechiras 2-chi kurs talabasi 5 ta metodik qo'llanma yozibdi. Kechiras 7 yildan buyon bergan o'tmay, 7 yildan o'tgan. Nima demoqchiman? Adolat, haqiqat, millat qadriyati va vatan tuyg'usi. Vatanni sevish kerak. Vatanni saqlab qolish uchun bugungi mana shu ikkita farmon bu mahalla va beixtiyor ajralib qo'yish va komitetni davlat siyosatiga aytdilar. Shu komitetni tarqatgandan keyin 2 barobar jinoyatchilik oshdi ayollar o'rtasida. Ochiqni aytdilar. Chunki bugun majburmiz davlat byudjetiga, davlat siyosatiga, darhaqiqat davlat siyosati darajasiga ayollarni himoyasi olindimi? Biz ham ayollar birlashaylik, bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik, yordam beraylik, biji-biji qilmasdan, bu olima-yu, buni oilasi chiroyli-yu, bundan ibrat olaylik-u, bu kuchli ayol, qarang, matematikadan katta bir loyihaga ega bo'libdi. Hozir bilasizmi, know-how, startup programmasi, IT programmasiga muhtaram prezident 450 ta o'rin berdilar ayollarga. Nima uchun? Hozir uxlamaylik, uyg'onaylik. Bizani uyg'otdilar prezidentimiz. Endi harakatga borish kerak. Albatta. Aynan. O'sha uchun bilimli, ilmli, aqlli, dono. Nima dedilar prezidentimiz? Agar har bitta ayol birlashib orqasidan oborsa, ma'naviy kuchga, qudratga ega bo'lsa, mana bizning jamiyatimizda qudratli jamiyat yo'q. Farmonning ratsional falsafasi uyg'onish. Endi 18 yoshda erga berishim kerak? Yo'q. O'ylash kerak ota-ona. Mani buni moddiy ehtiyojini qondira olamanmi? Ertaga bolasini baxtli qila oladimi? Ilmli, bilimli qila oladimi? Degan tushuncha har bir qizni, otasini, onasini qalbida shukuhida bo'lish kerak. Endi o'g'lim o'qish kerak? Yo'q, qizini o'qitish kerak. Kechirasiz. Juda ko'p fotihalarda ko'rganman. Qiz bola boshida yig'lab turibdi. O'g'il bolalar ba'zilari hisob-kitob qilyapti. Kim uyga qolyapti nima? Shu uchun aziz erkaklarimiz, bizdan sizlarga bitta iltimos. Bizni qadrlang, bizni seving, ardoqlang, muhtaram prezidentimizdek yelkadosh bo'ling, fikrdosh bo'ling. Biz ham sizga hamisha yondosh, fikrdosh bo'lamiz. Farzandlarimiz yetim bo'lmaydi, chekaga ketmaydi, o'zining mamlakatida qoladi. O'zbekiston 3-chi renessansning asosiga aylanadi. Rahmat. Jamila opa, men bir nimani kuzataman-da, shu qizlarimiz baribir endi ota-onani himoyasiga muhtoj. Endi ayol xilqati shunaqa. Singil akani mehribonligiga ukasiga suyanadi. Baribir ayollar shunaqada shunday o'qishga intiladi. Shu qizbollarimizda 5 talab institutga kirayotganlari bor. Barakalla. Chunki ular ham xohlamaydi. Ular ham bir o'qisam, auditoriyalarga borsam, yaxshi kiyinib yursam, bir dunyoni ko'rsam, ular ko'rayapti 18 yoshida turmushga chiqib, keyin oila, baribir oilada ham asosiy yuk ayoldi zimmasida endi bu hayotni qonuniyati shu o'qisam deydi-da, qani endi bir rag'bat qilsagu, o'qi qizim, o'zim kiraman deyapti. Albatta, o'zim kontrakt ham kiraman. O'g'il bola biz endi baribir o'g'il bola o'yin qaroqda endi tabiatan shunaqa. Qiz bola agar sal pastbaho olib kelsa, ko'zida yosh, ham uyda ishini qiladi, ham o'qitadi. Bizdan faqatgina va faqat rag'bat kerak. O'shanda millat yuksaladi. Marhamat, yakunlanyapti endi. Haqiqatan
Berda juda to'g'ri fikrlar ko'tarildi. Har bitta oilani mukammalligi, farovonligi, tinchligi bu jamiyatni tinchligi, osoyishtaligi, farovonligini asosi hisoblanadi. Demak shunday ekan, mana shu oilani farovonligi, tinchligi va uni obodligini asosiy bu shaxsi bu oiladagi ayollar, buvijonlar, onajonlar, qizlar hisoblanadi. Shuning uchun hozir Jamila xonim aytdilar, mana shu agarda o'sha oiladagi ayollar bir-birini tushunib, bir-birini qo'llab-quvvatlab, bir-biriga yordam berib, bir-biriga yo'l ko'rsatib, mana shu adolatli o'sha oiladagi mavjud ba'zi bir muammolarni hal qilsa, bu jamiyatdagi mana shu ayollarni jamiyatdagi o'rnini takomillashtirishda o'sha oilani xizmati bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun ham mana hozir muhtaram prezidentimizni qator farmonlari, qarorlarida aynan oila instituti xotin-qizlarga alohida e'tibor berilayotganligi bu bejiz emas. Chunki buni tegida mana shu jamiyatni fundamentini mustahkamligini ta'minlash uchun ham xotin-qizlarga oiladagi o'sha ayollarimizga alohida e'tibor berilyapti. Bu nafaqat oilada, oilada, mahallada, ish joyida, kerak bo'lsa turli tashkilotlarda, u davlat tashkilotimi, u nodavlat tashkilotimi, qayerda bo'lishdan qat'iy nazar bu narsaga e'tibor berish kerak. Hozir yana bitta narsani men alohida ta'kidlamoqchiman. Muhtaram prezidentimiz o'zini g'oyalarini faqatgina shu mana shunga amal qilayotgan oilalar, ayollar uchun bu narsa belgilanmadi. Bu eng chekka qishloqdagi ayollarimiz, eng chekka hududlar, tog' zonasi, cho'l zonasi, qir zonasida yashaydigan ayollarimizni ham manfaatlari bu yerda himoya etilyapti. Ular uchun ham mana shu qishloqlarda ularni kasbga tayyorlash, o'qitish masalasi, ularni ijtimoiy ma'naviy jihatdan, iqtisodiy jihatdan qo'llab-quvvatlashga yaratilayotgan shart-sharoitlar butun mamlakatimizdagi xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash asosida o'sha mamlakatimizni yangi O'zbekistonni 3-chi renessans poydevorini mustahkamlashga qaratilgan chora-tadbirlar bo'lib hisoblanyapti. Bu jarayonda biz albatta hammamiz bir tan bir jon bo'lib bitta maqsad sari biz maqsadni bitta yagona maqsadni qo'yib intilishimiz birgalikda bir-birimizni qo'llab-quvvatlab shu jarayonda ishtirok etsak mana shu muhtaram prezidentimiz olg'a surgan o'sha oila va xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha g'oyalarini amaliyotda biz hamkorlikda amalga oshirishda o'zimizni munosib hissamizni qo'shamiz. Endi men qo'mitaga bizga ham bu yerda farmonda alohida vazifa qo'yilgan iqtidorli qizlarning ijtimoiy salohiyatini qo'llab-quvvatlash hamda intellektual va innovatsion tashabbuslarni rivojlantirish maqsadida bilimdon qizlar teleko'rsatuvi. Biz buni qilamiz. Bo'ldi endi haligi fisq fasod, haligi siz aytgan odamlarning nafratini qo'zg'atadigan ko'rsatuvlar, seriallardan voz kechaylik. Dunyo ko'rib o'zbek ayollarini havas qilsin endi. Yaxshisini ko'paytirib, yomonini yashiraylik va turli sohalarda yutuqlarga erishgan xotin-qizlar to'g'risida ibo hayo, poklik, sabr, toqat va ilmga intilish singari ezgu qadriyatlarni targ'ib qiluvchi ayol muvaffaqiyati rukunda tele dasturlar tayyorlanish hamda efirga uzatilish ta'minlansin. Munosabat mana shuning uchun minbar bo'lib qoladi. Endi ko'rsatuvimizni men yakunlar ekanman. Jamila opa endi qizlarimizga o'qish uchun o'z kelajagini o'zi belgilash uchun qaysi ma'noda bizani yordamimizni imkon berishimiz kerak-da. 18 ni bitirdimi biz ularni taqdirini ustidan hukm chiqarish dunyoni ko'ryapsiz. Qaysi millatning qo'lida bugun ilm bo'lsa, qaysi millatning qo'lida mana shunaqa chip bilan hal qilyapti mashinalarni chiqmasligini. To'g'rimi? Ular rohat va farog'atda. Qaysi millat ilmdan yuz o'girib faqat boya siz aytganda yeb ichish dasturxon bilan shu bilan o'ralishib qolgan bo'lsa, ular nima bo'layapti? Ular o'sha millatlarga xizmatkor bo'lib qolyapti. Shuning uchun men shu farmondan ham o'qib o'yladimki, ayollarimizni mana shu madaniyati, ma'rifati ko'tarilsa, bu millatni madaniyati va ma'rifati ko'tariladi. Endi siz bugun menga dars berdingiz, opaxon. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Har birimiz o'zgarmasak,
cemiyet özgermeydi. Osmanlı'nın çelpek yağmıydı. Mihnet kısak cemiyet özgerdi. Hazır indi. Vaziyet bizden mihnet kılıçtı, takozu eti yaptı. Biz bilen daim hem nefes olup kalası diken ümitlerimiz. Muhterem tiri tamaşabiller, şunun bilen münasebet kursatının bugünkü sonunu yakunlayımız. İtibarınız için rahmat, hayır, selamet bulunlar.